Poytaxtımızda 3 aprel günü bo'lib o'tadigan boks kechasidan oldin navbatdagi tadbir tashkil etildi. Bundan bir necha oy avval AIBA prezidentligi uchun o'tkazilgan saylov natijasiga ko'ra Rossiya boks federatsiyasi bosh kotibi lavozimida faoliyat olib borgan Umar Krimlov tashkilot rahbarligiga saylangan edi. Ahamiyatli jihati Krimlov ilk rasmiy tashriflardan birini Toshkentga amalga oshirdi. Milliy Olimpiya qo'mitasida Krimlov ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi. Yig'ilish davomida ertangi janglarga batafsil to'xtalib o'tildi. Tadbirning eng asosiy voqeasi esa bu 2023 yili boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionati Toshkent shahrida o'tkazilishi haqidagi xabar ma'lum qilingani bo'ldi. Bu jahon chempionatini o'tkazish uchun boshqa davlatlar o'rtasida raqobat bor edi, ammo biz har tomonlama shart-sharoitlarni va holatni o'rgangan holda shu qarorga keldik. Shuningdek, o'zbek bokschilarining borgan sari xalqaro maydonlarda erishayotgan yutuqlari ham bunga qaysidir ma'noda turtki berdi deyish mumkin. Yengilmas bokschilarni tarbiyalayotgan davlatda esa boks musobaqalarini o'tkazish uchun barcha shart-sharoitlar va imkoniyatlar bo'ladi va O'zbekiston bu borada boshqalarga qaraganda bizni o'ziga jalb eta oldi. O'ylaymanki, ushbu jahon chempionati bu yerda yuqori saviyada o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, hali O'zbekiston boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionatiga mezbonlik qilmagan. Kuning ikinci yarmida tashkil etilgan vazn o'lchash marosimida barcha ishtirokchilarning necha kilogram tosh bosishi ma'lum bo'ldi. Jumladan Rio Olimpiadasi chempioni Hasanboy Do'smatov hamda uning raqibi Tanzaniyalik Muhsin Kizota bir xil 48,7 kilogram tosh bosdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, Do'smatov ertaga professional boksdagi 3-chi jangini o'tkazadi. Ertaga professionalda 3-chi jangimni o'tkazaman, xudo xolasa. U jangim Intercontinental kamariga bo'ladi, qit'alararo. Raqibim afrikalik tanzaniyalik Muhsin Kizota. Reytingda 28-chi o'rinda, 11 ta g'alaba qozongan, 2 ta mag'lubiyatga uchragan. Hozir unga qarshi juda yaxshi tayyorgarlik qildik juda ham. Kechaning markaziy jangi ishtirokchisi Murodjon Ahmadaliyevning vazni 55 kilogramni ko'rsatdi, uning raqibi esa 53,2 kilogram tosh bosdi. Taassurotlar juda ham a'lo darajada, endi o'zimizda bo'lyapti, o'zimizning yurtimizda bo'lyapti. Xudo xolasi bu tarixiy jang. Raqibim jahon chempioni bo'lgan, tajribali sportchi. Endi mana uni xodatim yo, nimaydi raqibani mensimaslik, har bitta raqibni har bir sportchi hurmat bilan qarash kerak. Uchun xudo xohlasa juda ham yaxshi tayyorgarlik qildik. Endi xudo xohlasa 3 aprel kuni Humo Arenada xudo xohlasa ko'rsatamiz. Shuningdek, musobaqaning qolgan barcha ishtirokchilarining ham vazni aniqlandi. Oldinda bizni muhim janglar kutib turibdi va o'ylaymizki, sportchilarimiz ishonchimizni oqlashadi.